699 ming so'mga mana shunaqa mikser ko'rganmisizlar? Ushbu mikserimiz tortimizni ham xamirini, oddiy xamirni ham qorib bera oladi. Qolaversa, tuxumlaringizni ham yaxshilab aylantirib bera oladi. Mikser sifatida ham foydalansanglar bo'ladi. Nima mahsulotni qorish kerak bo'lsa, hammasini mana shu mikserimizni o'zi qorib beradi. Bu mikserimiz bir emas, uchta насадка ga ega. Demak, bunisida tuxum, bunisida salat va mana bunisida esa xamir qorsangiz ham bo'ladi. Nimadir qorayotgan bo'lsangiz, toshib ketmasligi uchun mana bunday himoya qopqog'i ham bor. Agarda nimadir qo'shmoqchi bo'lsangiz yoki nimadir yetishmovchilik bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerni shunday ochasizda, ana shu mahsulotni solasiz va yana ustini yopib qoraverasiz. Ushbu mikserimiz 2 yillik kafolatga ega. Ranglarini ham qaranglar, ranglari ham o'ziga tortadi. Aytgancha, ushbu mikserimizni arzonchi filiallarda arzon narxlarda, aksiya narxlarida 699 ming so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. Ulgurib qolinglar. Mahsulotlarimiz soni chegaralangan. Maishiy texnikalar bo'yicha aksiya va chegirmalarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq akkauntimizga obuna bo'ling.